Assalomu alaykum. Ayni damda siz Football Time kanalini kuzatyapsiz. Kanalimizda yangi bo'lsangiz, like va podpiska tugmasini bosishni unutmang. Biz sizga eng qaynoq va eng so'nggi futbol xabarlarini taqdim etamiz. Biz bilan qoling. Masharipovning assistlari AGMKni so'nggi o'ringa tushirib yubordi. Osiyo Chempionlar Ligasi 4-turidan o'rin olgan Shabab Al Ahli AGMK o'yini o'z nihoyasiga yetdi. Uchrashuv dubayliklarning 3-1 hisobidagi g'alabasi bilan yakunlandi. Dastlab vakillarimiz tezkor 2 gol o'tkazib yuborganiga qaramay, unga tezkor javob berishga muvaffaq bo'lishdi. Biroq Masharipovning sa'y harakatlari evaziga kiritilgan gol barchasiga deyarli nuqta qo'ydi. Gollarga Shabab Al Ahli tarkibida Suhail Eduardo hamda Al Hashmi mualliflik qilgan bo'lsa, AGMKning yagona goli Shohrux Gadoyev nomiga yozildi. Guruhdagi ikkinchi o'yinda Istiqlol Al Hilolni 4-1 hisobida mag'lub etdi. Holland Bundesliga rekordini o'rnatdi. Dortmundning Borussiya klubi hujumchisi Erling Holland Wolfsburgga qarshi bahsda dublga erishdi. Opta berayotgan ma'lumotlarga ko'ra, norvegiyalik futbolchi bu bilan Bundesliga rekordini o'rnatdi. U 21 yoshgacha bo'lgan futbolchilar orasida birinchi bo'lib 38 ta gol urishga muvaffaq bo'ldi. Bundesligada ushbu natijani o'tgan yili Sancho 36 gol bilan uddalagan edi. Eslatib o'tamiz, Holland joriy mavsum 38 ta o'yinda 37+9 natijani qayd etdi. Diyor Imomxo'jayev: "Biz bugun qo'shnilarimiz uchun xursandmiz, ammo UzPFL direktor vazifasini bajaruvchi Diyor Imomxo'jayev Osiyo Chempionlar Ligasi 4-turi doirasida bo'lib o'tgan Istiqlol Al Hilol bahsi haqida o'z fikrlarini bildirib o'tdi. Biz bugun qo'shnilarimiz uchun xursandmiz. Dushanbening Istiqlol klubi Chempionlar Ligasidagi debyut mavsumida ajoyib yurishni amalga oshiryapti. Ochig'i bunchalik ajablantirayotgan yo'q, chunki Istiqlol bunga bosqichma-bosqich yetib keldi. 2 yil avval Toshkent Lokomotivining yaxshi shakllangan tarkibini bejizga mag'lub etmagandi. Bekorga AGMK darvozasiga o'sha kuni 3 ta gol urmadi va albatta Afrika Kubogida so'nggi 5 yil ichida bekorga 2 marta finalda to'p surmadi. Chunki Istiqlol Tojikiston milliy termasi bazasi sifatida shakllantirilgan. Mamlakat prezidentining o'g'li bugungi kunda Tojikiston futbol assotsiatsiyasi prezidenti Rustam Emomali Istiqlolni yangi bosqichga olib chiqdi deyish mumkin va bu 2002 yillardagi paxtakorni juda yodga solib yuboradi. Yodingizda bo'lsa, paxtakor ham Chempionlar Ligasidagi ilk yurishda yarim finalga qadar yetib borgan. Butun Osiyo uning o'yinlari haqida bong urgan. Ammo paxtakorning terma o'zagi sifatida shakllantirilishi bizning futbolda olamshumul burilish yasamadi. Bitta yaxshi avlod yetishib chiqqanini aytmasa, biz na mundialga chiqdik va na Osiyoni zabt etdik. Qaytaga milliy chempionat uzoq yillar davomida chalajon ko'rinishga keldi. Paxtakor raqobatdan xoli jamoaga aylanib qoldi. Tojikiston futboliga ham bu jihat xavf solishi mumkin. Biz bugun qo'shnilar quvonchiga sherikmiz albatta va ularga biz yo'l qo'ygan xatolardan xulosa qilishlarini, iloji boricha ularni chetlab o'tishga intilishlarini tilaymiz. Bugungi Istiqlolning deyarli Tojikiston milliy termasi ekani mana shunday xulosamizga sabab. Hozircha esa ularga fantastik g'alaba muborak bo'lsin deymiz, deb yozadi Imomxo'jayev o'z Telegram sahifasiga. Ayollarga tajovuz qilgani uchun Ryan Giggs Wales termasidan chetlashtiriladi. Wales terma jamoasi mosh murabbiyi Ryan Giggs ikki ayolga hujum qilganlikda gumon qilinganligi uchun vazifasidan chetlashtirilgan. Bu haqda mamlakat futbol federatsiyasi matbuot xizmati xabar bermoqda. Rasmiy bayonotga ko'ra, tashkilot rahbariyati prokuratura tomonidan unga ayblov e'lon qilish va unga nisbatan tergov ochish to'g'risidagi qarorni hisobga olib shunday to'xtamga kelgan. Endi futbol bo'yicha bo'lib o'tadigan Yevropa chempionatiga Wales terma jamoasini Robert Page bosh murabbiy sifatida tayyorlaydi. Unga Albert Stivenberg yordamchilik qiladi. Yevropa chempionati 2021 yilning 11-iyun 11-iyul kunlari bo'lib o'tadi. Klopp orzusidagi futbolchini qo'lga kiritdi. Liverpool bosh murabbiy Jurgen Klopp o'z jamoasida ko'rishni orzu qilayotgan yosh himoyachi Ibrahim Konate Angliyaga ko'chib o'tishga rozilik bildirdi. Mashhur insider Fabrizio Romano tarqatgan xabarga ko'ra, Leipzig himoyachisi Liverpool mutasaddilar bilan shaxsiy shartnoma shartlarini kelishib bo'lgan. Unga ko'ra, Kanatega 5 yillik bitim taklif qilinadi. Bu kelishuv 35 million yevroga baholanmoqda. Jurgen Klopp talabiga binoan klub rahbariyati fransiyalik futbolchining shartnomasida ko'rsatilgan 40 million yevro miqdordagi badal pulini to'lashga rozilik bergan. Ayni paytda Kanate Liverpool uchun tibbiy ko'rikdan o'tmoqda. Bu jarayon yakunlangandan keyin transfer e'lon qilinadi. Kanatega Arsenal va Manchester United ham da'vogarlik qilayotgan edi.
Dünyanın en zor futbolçuları aniqlandi. Ular orasida O'zbekistonda o'ynagan futbolchi ham bor. 90.000.com portali barcha davrlarning eng zo'r futbolchilarini ro'yxatini tuzib chiqdi. Unga ko'ra, birinchi o'rinni argentinalik Diego Maradonaga nasib qildi. Braziliyalik futbol qiroli Pele ikkinchi, Maradonaning hamyurti Lionel Messi uchinchi o'ringa loyiq ko'rildi. Eng zo'r futbolchilar orasida o'z davrida Bunyodkorda o'ynab O'zbekiston chempioni va musobaqa to'porari bo'lgan Rivaldo ham borligini ta'kidlash joiz. Portal talqini bo'yicha kuchli o'nlik bilan tanishing. Diego Maradona, Pele, Lionel Messi, Franz Beckenbauer, Johan Cruyff, Ronaldo, Cristiano Ronaldo, Zinedine Zidane, Michel Platini, Roberto Baggio. Aziz muxlislar, komentariyalarda o'z izohingizni qoldiring. Sizning fikringizcha dunyoning eng zo'r futbolchilari ro'yxati qanday shakllantirilgan bo'lar edi? Izohlarda o'zingizni ro'yxatingizni yozib qoldirishni unutmang. Muhammad Salah Liverpool tarixiga kirdi. Liverpool hujumchisi Muhammad Salah klub tarixidan muhim o'rin egalladi. Gap shundaki, yaqindagina Newcastle darvozasini ishg'ol etgan misrlik futbolchi jamoa safida APLda 20 plus gol urib kelgan ilk futbolchiga aylandi. U APLda 2017-2018 yilgi mavsumda 32 ta, 2018-2019 yilgi mavsumda 22 ta, o'tgan yil esa 19 ta golga mualliflik qilgan edi. Joriy mavsum uning gollari soni hozircha 20 ta. Ramos yozda Realni tark etadi. Sababi: Ispaniyaning AS nashri xabar berishicha, Madridning Real klubi rahbariyati jamoa sardori Sergio Ramos bilan shartnomani uzaytirish bo'yicha navbatdagi muzokaralar ham muvaffaqiyatsiz yakunlandi. Endi klub himoyachi bilan muzokara o'tkazish befoyda deb hisoblamoqda va yozda uni erkin agent sifatida qo'yib yuborishga tayyor. Eslatib o'tamiz, 35 yoshli himoyachi bu mavsum qirollik klubi safida jami 20 uchrashuvda maydonga tushib, 4 bor raqiblar darvozasini ishg'ol qildi va 1 golga assistni hisobiga yozdirib qo'ydi. Aziz muxlislar, siz nima deb o'ylaysiz? Ramos kelajakda qaysi futbol komandasida o'z faoliyatini davom ettirishi mumkin? Realda qoladi deganlar esa like tugmasini bosing. Barcha O'zbekiston ahliga salom. Va jamoaga muxlislik qilinglar, xudo xolasa. Keyingi o'yinlarda yana ham xursand qilishga harakat qilamiz. Grazie Eldor. Eldor Shomurodov o'zbek muxlislariga salom yo'lladi. Italiya A seriyasining 33 turida Genoa Spetsiyani 2-0 hisobida mag'lubiyatga uchratdi. Uchrashuvda ikkinchi golni urgan Eldor Shomurodov quyidagi fikrlarni bildirib o'tdi. Ha, bugun gol urganimdan juda ham xursandman. Ushbu golni o'g'limga bag'ishlayman. Barcha o'zbekistonliklarga salom. Genoaga muxlislik qilishda davom eting. Xudo xohlasa yana ham yaxshi o'yinlar bilan xursand qilishga harakat qilamiz, dedi Eldor o'z intervyusida. Mourinho uchun 3 klub raqobatlashadi. Portugaliyalik mutaxassis Jose Mourinhoga Yevropa klublari tomonidan talab katta. Daily Record nashrining yozishicha, portugaliyalik mutaxassis xizmatiga Valencia, Roma va Celtic klublari qiziqish bildirmoqda. Shotlandiya klubi esa allaqachon murabbiy bilan aloqaga chiqqan. Eslatib o'tamiz, shu hafta boshida Mourinho 2019-yilning kuzidan buyon ishlab kelayotgan Tottenham bosh murabbiy lavozimidan bo'shatilgan edi. Nima deb o'ylaysiz? Mourinho qaysi klubni tanlaydi? O'z fikr mulohazalaringizni izohlarda eslatib o'ting. Chelsea Realga qarshi o'yin oldidan London derbisida g'alaba qozondi. Angliya Premier Ligasi 33 turdan o'rin olgan West Ham Chelsea uchrashuvi o'z nihoyasiga yetdi. Unda mehmonlar 1-0 hisobida zafar quchdi. O'yin taqdirini Timo Wernerning 43 daqiqada kiritgan yagona goli hal etdi. Mazkur g'alaba orqali aristokratlar ochkolar sonini 58 taga yetkazib olgan holda 4-chi o'rinni mustahkamladi. Bolg'achilar 55 ochko bilan 5-chi pog'onani band etgan. Endi Tuxil shogirdlari seshanba kuni Yevropa Chempionlar Ligasi yarim final bosqichida Realga qarshi maydonga tushadi. Shomurodov super gol urgan o'yinda Genoa ishonchli hisobda g'alaba qozondi. Italiya A seriyasining 32-chi turidan hamyurtimiz Eldor Shomurodov harakat qiladigan Genoa o'z maydonida Spetsiya klubini qabul qildi. Qiziqarli kechgan uchrashuv 2-0 hisobida mezbonlarning ishonchli g'alabasi bilan yakunlandi. Shu kuni genuyaliklar safida Shomurodov o'yinni zaxira o'rindig'ida boshladi, ammo 2-chi bo'limda maydonga tushirilgan Eldor nihoyat gol urdi va uzoq muddatli golsiz seriyasiga barham berdi. Genuaning yana bir goliga Gianluca Scamacca 62-daqiqada mualliflik qildi.